Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bloger Zohid Jumayevman. Так, bugun mana 2024-yil 29-may sanasi. Ozgina pozitiv ishlari ham qilib o'tib, shularni aytib o'tmoqchiman va bugun 2-3 ta mavzularda yuklab, mana shu sizlarga bo'lib o'tgan holatlarni tanishtirmoqchiman. Va ayrim masalalarni ham bundan keyingi chiqishlarimda aytib o'taman, kuzatib borasizlar xudo xolasa degan umiddaman. Xo'p, hurmatli do'stlar, hozir bir daqiqa. Так, anchadan beri pozitiv masalasi bo'yicha ham, negativ masala bo'yicha ham juda kam chiqishlar bo'lib qoldi. Sabablarni o'zlaringiz yaxshi bilasizlar. Hozirgi paytda juda ochiqlik nimasi qiyinlashib borayotgan davrda biz ham o'zimizni pozitsiyalarimizni qo'llab, qo'ldan kelgancha lekin shunda ham mana shu xatti harakatlarimizda, mana bu qilayotgan ishlarimizda xalqni va manfaatida o'sha xalq nazorati deganidek, mana shu bizlar o'sha xalqni qiynab kelayotgan muammolarni muhtaram prezidentimizga va shu yuqori turuvchi rahbarlarga, bosh prokuratura, viloyat prokuraturasi, tuman prokuraturalariga yetkazib borishda va aholini qiynab kelayotgan muammolarni yechimida qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Xo'p, mana men avvalambor Jizzax viloyati prokuraturasiga katta rahmat aytmoqchiman. Aynan Jizzax viloyat prokurori Islomjon aka, sizni mana shu tashabbuslaringiz va sizni sa'y-harakatingiz va xodimlaringizni mehnatga, o'sha ya'ni ishiga adolatli qarab, o'sha fuqarolarni manfaatlarini qo'riqlab, qonun himoyasida O'zbekiston Respublikasida konstitutsiyasi va qonunlarini to'g'ri borishida katta ishlar va yordamlar qilishmoqda. Sayyor qabullarda kimlarnidir huquqlari paymon bo'layotganlarda ularni tiklanishida katta yordam beryapsizlar. Men shaxsan o'zim, oilam nomimdan va bir qancha shaxslar nomidan sizlarga katta rahmat aytib o'taman. Shu qatorda hurmatli O'zbekiston Respublika prokuratura xodimlari, men shuni aytib o'tmoqchiman, men bir necha bor qiyinchiliklarga to'g'onoq bo'lganimda mana shu aynan Jizzax viloyati prokuraturasi tomonidan 32-bo'lim, ya'ni yer resurslarini talon-taroj qilish va o'sha yerdagi xodimi Hazrat Qulib Jabbor akaga katta rahmat aytaman va o'sha joyda Nodir aka oldin ishlagan, ularga ham katta rahmat aytib o'taman. Va undan tashqari yana o'sha yerda ishlagan bir nechta shu yer bo'limi bo'yicha o'sha talon-taroj qilishlarni oldini olish bo'limi xodimlariga katta rahmat aytaman. Bu yerda bizga juda katta yordam berishi bilan bizni huquqlarimiz paymon bo'layotganlarni ular tekshirib, haqiqatdan ham o'sha bizni huquqimiz paymon bo'lganini qonunan hal qilib yordam berib kelmoqda. Mana Jabbor akaga katta rahmat. Ayrim masalalarda ya'ni Hazrat Qulib Jabbor aka bir necha bor biz murojaat qilganmiz. Do'stlik tumanidagi noqonuniy qurilmalarni tekshirib berishda, o'sha noqonuniy qurilmalarni tekshirib, o'sha haqiqatdan ham ularni noqonuniyligini ko'rib, o'sha huquqiy ishlarda katta yordam bergan. Men O'zbekiston Respublikasi prokuraturasidan iltimos qilardim, mana shunday haqiqiy ishlaydigan Hazrat Qulib Jabbor aka degandek shaxslarni prokuror lavozimlarida ishlasa juda maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Bu meni shaxsiy fikrlarim, sababi men 3-4 marta mana shu viloyat prokurorining topshirig'i bilan shu berilgan topshiriqni o'z vaqtida bajarib va halol huquqiy chotka ishlab bergan, men tan berganman shu odamga. Shu odamga katta rahmat aytaman va mana shu Islomjon akaga aytardimki, mana shunaqa kadrlarni yana ham ko'paytirishni iltimos qilib olardim. U ko'p, to'g'ri, viloyat prokuraturasi juda ko'p. Endi sanab o'tsam, mana Otabek aka bor, mana yangi bo'ldi, 16-bo'lim boshlig'i.
o'sha ham juda jiddiy ham adolatli ko'rib chiqadi. Mana yangi bo'lib уже men ariza tashlagandan sonra hozir shug'ullanib boshladi bular. Mana shunday xodimlarni boriga shukur deymiz. Chunki insonning huquqlari paymon bo'lganda faqat bitta tashkilot shu insonning huquqlarini va qonunda nazarda tutilgan holatlarda uni huquqlarini paymon bo'lishini oldini olish mana adliya xodimlari, ya'ni prokuratura, sud va adliya bo'limlari tiklab berishga harakat qiladi. Men mana shu katta rahmat aytaman prokuraturani boriga shukur. Mana shu adliya maslahatchisi bekorga aytmaydi va ularni qonunda ijro ularni to'g'ri olib borishda ularga ishonib va hurmat qilib qolaman. Men juda ko'p adliya maslahatchilarini bilaman. Mana Islomjon aka bor, Samarqand viloyatida Sarvar aka bor, mana Samarqand viloyat prokurori bor. Mana shu Samarqand viloyatidan 16 bo'lim yaqinda tanishdim bu kishi bilan. Molodes, oddiy, samimiy, bir maqtanish yo'q, kekka ish yo'q, nima desam, kibrga berilmagan. Oddiy kiryapman, men hayron qoldim o'zim. Men juda ko'p xodimlarni bilaman, kirsangiz mamansirab, kekkayib ketganlar juda ko'plar bor. Lekin men prokuratura xodimini o'sha yerda ko'rib hayron qoldim. Demoqchiman, mana shunaqa prokuratura xodimlari bor bo'lsin. Halol adolatli ko'rib beraversa xalqning duosini olaveradi. Yaxshi ham shular bor. Men haqiqatan to'g'risini aytaman, maqtamayman ham, boshqa ham qilmayman. Haqiqatni aytadigan odamman, meni xarakterimni bilasizlar. Aybi bo'lsa aybini aytmasayman. Kamchilik bo'lsa kamchiligini aytaman, maqtash kerak bo'lsa maqtashni aytaman. Sababi mana bir qancha murojaatlarimiz huquqiy yordam bilan bizga to'g'ri yordam bergan. Mana shu men bloger bo'lib shu sohaga kirib kelganimdan beri mana shu men oldin bu narsani umuman tushunmasdim. Men mingdan ming rahmat aytaman prokuratura xodimlariga. Shu o'tirg'izib, yo'q Zohid aka, siz huquqiy masalada mana shunday qiling. Chin yurakdan yondashsangiz, o'sha prokuratura xodimlari ham chin yurakdan yondashar ekan va sizni to'g'ri yo'lda ketishingizga maslahat so'rasangiz, cho'tki berar. Men tan berdim. Men Sundan degan yigitni bilaman, o'sha prokuratura xodimi hozir Samarqand viloyatida ishlayapti. Men bilan talashardi. Yo'q, Zohid aka, siz mana bu yerda mana buni qiling deb kitoblarni varaqlatib, o'qitib, ana shunda bizga menga juda ko'p yordam bergan. O'sha Akbar Sakiyev masalan, men juda ko'p talashganman, juda ko'p urushganmiz, juda ko'p baqirishganmiz, lekin yaxshi yo'lda. Ya'ni xalq manfaatida talashganmiz, tortishganmiz. O'sha Akbar aka Sakiyev bilan juda ko'p tortishganman, juda ko'p baqirishganman, uni ham kamchiliklarini ko'p yoritganman. Lekin o'zimni manfaatim emas, xalqning manfaatida. Keyin o'sha huquqiy narsalarda to'g'ri kelib, o'sha bir-birimizga o'sha hozirgi kunda mana ochiqchasiga aytaman, o'sha tortishuvlar, mana shunaqa narsalarni ortida bizning mana shu huquqiy bilimlarimiz oshdi deb hisoblayman. O'sha Akbar akalarga ham katta rahmat. Bekorga tortishmaganmiz. O'sha men tushunmaganman, ili u tushunmagan, xuddi shunday qilib bir-birimiz bilan mana shu tortishuvlar ortida, ya'ni yomonlikda emas, mana shu yo'q, unday emas, bunday desa men qonunda ko'rsataman, u yo'q, siz unday emas, bunday deb ko'rsatadi. Xullas, mana shunaqa ishlar bilan bo'lib o'tgan. Men mana shu yana nima deydi, Islomjon akaga ko'p rahmat aytaman. Shu sababi shu bemalol qabul qilib, mingdan ming rahmat, ilohim bolalarini rohatini ko'rsin. Barcha shu yaxshi halol yurganlarni aytyapman. Chaqirib, Zohid aka, davay, mana yerda bunday bunday bizni tushuntirib berolganimizga ham Xudoga shukur qilamiz. Sababi to'g'ri tushuntira bilsangiz, ulardan to'g'ri qabul qilib, kerak emas emotsiyaga berilib, u yerda baqir, chaqir qilishdi. To'g'ri tushuntirsangiz, ular ham to'g'ri tushunib, ishda ma'muriy juda katta yordam berishadi. Demoqchiman, Jizzax viloyati prokuraturasining 32 bo'lim xodimlariga katta rahmat, chin yurakdan. Chunki mana men bir necha qonun buzilishlar bo'lgan noqonuniy yerlarni o'zlashtirilayotgan yoki meni o'zimni qonuniy bo'lsam noqonuniy qilib kadastr agentligi, kadastr palatalari tomonidan qilingan ishlarni o'rganib chiqib, haqiqatdan ham ularni noto'g'ri qilayotganligini aniqlagan arxitektura bo'limlari, xullas mana shunaqa narsalarda, endi huquqiy narsalarda bizga katta yordam bergan. Men u kadastrlarni ham ularni ham yerga urish maqsadim yo'q. Endi huquqiy bilimlarni bilmaydiganlar bor, keyin korrupsiya holatiga berilib ketganlar ham juda ko'p. Mana shularni aniqlanib, ularni o'sha jazoga tortishdan maqsad ularni kelajakda mana shunday ishlar qilmaslikda
prokuraturaning juda katta sa'y-harakatlari bor. Men umid qilaman, bu narsada to'g'ri qabul qilasizlar va shu bizning olqishlarimiz shu viloyat prokuraturasiga va Samarqand viloyat prokuraturasi xodimlariga men juda minnatdorman va mana shu men bir nechta fuqarolarni olib borganman, huquqlari paymon bo'layotganda mana Do'stlik tumanida bir tadbirkorni savdo do'konini buzib tashlagan oldingi hokimlik tomonidan o'shalarda olib bordik. Mana o'sha narsani oldin u huquqlarini tushunmasdan prokuraturadan ham xafa bo'lib, hokimiyatdan ham xafa bo'lib yurgan ekan, o'shani olib bordik. Jinoiy ish qo'zg'atdi. Hozirgi kunda Paxtakorda bo'lyapti bu narsa. Jinoiy ish qo'zg'atilgan, endi nima bo'ldi, nima qo'ydi bilmayman. Hozirgi kunda o'sha jarayon ketyapti. Rahmat o'sha narsani ham bir necha yildan beri o'sha sarson bo'lib kelayotgan tadbirkorni yo'q, shoshmanglar, bu yerda tadbirkorni zalogga qo'yilgan mol mulki tiklanish kerak deb Islomjon akaga katta rahmat va o'sha yana biz shunga nima qilamiz, bank va kadastr agentligi ustidan nazorat deydimi nima deydi, o'shanaqa bo'limi bor, o'shalarga katta rahmat va yana yer resurslari, ya'ni 32 bo'lim mana shu yerda ishtirok etib bu narsada yordam berdi. Hammalaringizga katta rahmat, prokuratura xodimlari yanayam rivojlanib, yanayam huquqiy fuqarolarda mana shu ma'lumotlarni, o'sha huquqlarni tiklanishida yordam beraveringizlar. Biz sizlarga suyanamiz va bizni xalqimiz ana shu ota-onalar sizlarga o'sha ishonib, o'sha ota-onalaringiz el xalqqa xizmat qilsin deb tarbiya bergan va el xalqqa xizmat qilsin deb o'qitgan shu duo olsin, kelajakda mening faxrim bo'lsin degan maqsadda sizlarni o'qitgan deb hisoblayman va omad tilab qolaman. Hammalaringizga omad, mana shu ota-onalaringizni yuzini yerga qaratmasdan yana ham yuqori cho'qqilarga erishib faxrli prokuror xodimlari, faxrli adliya maslahatchilari bo'lib yurishlarida tilakdoshman. Mana adliya bo'limlari ham juda ko'p, ularga ham katta rahmat. Sudlar, bu hozir keyingi mavzumiz, yana sudlar masalasiga o'tamiz, shuning uchun sizlarga katta rahmat.